بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدردان برادرلر، أكو كوبسينجلر، bugungi erkin mavzudagi savol javob jonli muloqotimizni boshlaymiz. Alloh nasib qilsa asr namozigacha bu suhbatni davom ettiramiz. Umumiy mavzularni markaziga Yusuf Davron masalasini qo'ydim. Sababi bu haqida mavzularni mohiyatiga, asli ya'ni nima haqida gap ketayotganiga ko'pchilik ya'ni tushunib yetmasdan turib o'rtada musulmonlar orasida ixtiloflar bo'lishligiga sabab bo'ladigan urinishlarga harakatlar bo'lib turibdi. Ya'ni qandaydir bir jamoalar trolling kampaniyalari uyushtirib, musulmonlar o'rtasida turli ig'vo, boshqa narsalarni tarqatishyapti. Avvalo Yusuf Davron masalasiga mana yana bir xulosa sifatida qisqaroq to'xtalaman. Va Yusuf Davronning ko'tarayotgan masalalari islom ummatiga naqadar zaruriy masalalar ekanligi to'g'risidagi savolim ochiq qolganligini eslataman. Yusuf Davron bu ya'ni Maturidiylik masalalari, aqida, aqliyot, sam'iyot haqidagi gaplarni juda ko'p odamlar ya'ni madrasasini o'qib o'tmagan, mavzuning istilohlari to'g'risida mutlaq ma'lumoti bo'lmagan ommaga shu mavzularni ko'tarib tashlashligi, odamlarni shu narsa, ajabtovur narsalar bilan o'ziga mahliyo qilishga urinishmasmi degan savollarni bergan edim. Bu savollarga javoblar yo'q. Faqat xuddiki o'sha mavzular ichida o'zingda xato bor-ku, o'zingda xato bor-ku degan bir urinish bilan javob qilishyapti. Xo'p. Imom Maturidiy rahimahulloh, Imom Ash'ariy rahimahumullohlarning din, e'tiqod, aqida masalalaridagi qo'ygan asoslarini o'rganish uchun ularning asl o'zlaridan sodir bo'lgan va o'sha Ash'ariy Maturidiylar ichida ixtilof qilinmagan ulamolarning kitoblariga murojaat qilish kerak. Avvalo kitobi Tavhid bor. Imom Maturidiyning asarlari, Ta'vilot ahli sunna kitoblari bor. Bu kitoblarda Maturidiylikning asl dalillari nimadan iborat ekanligi batafsil bayon qilingan. Masalan, Abul Mu'in Nasafiyning Tafsiratul Adilla degan kitoblari bor. Bu kitobda islom ummati aqida ma'nosida, ya'ni asmoi sifatlar borasida nimalarga dalil sifatida murojaat qiladi degan savollarga batafsil javob berishgan. O'sha Tafsiratul Adilla, Kitobut Tavhid, Ta'vilot ahli sunna kabi, ya'ni Maturidiylik aqidasini ona kitoblari, e'tiborli kitoblari Maturidiylikning keyingi avlodi ichida ixtilofga tushmagan. Lekin Ash'ariylar ichidan Imom Roziyni, hatto Ash'ariylarning o'zi ham va hatto Maturidiylardan bo'lgan ba'zi ulamolar tanqid qilgan fikrlarini qabul qilmagan ba'zi sanoqli ulamolarni misol keltirib Yusuf Davron bugungi musulmonlarimizni boshini aylantiryapti. Imom Roziy, Alloh rahmat qilsin, Imom Roziyni zohir haqidagi gaplariga alohida kitoblar bor. Zohir degan gapni Yusuf Davron kitobi sunnat deb o'tib ketyapti-yu, lekin u haqida bir qancha gaplar bor, zohirni ta'riflari bor o'ziga yarasha. Ularni ta'rifiga kirmasdan odamlarni Ash'ariy Maturidiylar kitobi sunnatni dalil qilmaydi degan xulosa bilan aldab ketyapti. Ma'noga xiyonat qilyapti. O'sha xiyonatlarni ochganimiz uchun bizga har turli gaplarni yopishtirishyapti. Aslida tavba qilish kerak. Yusuf Davron zohir kalimasini tarjimasida rostdan ham xiyonat qildim, zohir kalimasi kitob sunnatni hammasini o'z ichiga olmaydi deyish kerak edi.
unaqa degani yo'q, to'g'ri, zohirni boshqa ma'nolari bor, ya'ni boshqa ma'nolarni ko'tara oladigan matnlarga zohir deyiladi, nas boshqa ma'nolarni ko'tara olmaydigan matnga nas deyiladi deb aytish kerak edi. Abror aka to'g'ri aytdi. Uzr, men sizlarni aldabman, kechirasizlar. Mana shu joyda xiyonat qilibman matnga deyish kerak edi, demadi buni. Menga aytdi, men tushundim buni deganligini, lekin atrofidagi odamlarga ochiq oshkor gapirgani yo'q. Aytmadi shunaqa deb. Mana shu odamlarning ichida shunaqangi tabiat bor. Masalan, deylik, kecha men terror haqida ateist dahriylarni maqolasini padilit, ya'ni yangitdan qo'ydim. O'shanda mana Abu Ja'far Madani degan bola o'sha joyda dahriylarga qarshi mujodala qilib turgan bir shaxs sifatida menga Muhammad ibn Abdul Vahobni tiqishtiryapti. Bularning zihniyatida shunaqa narsa shakllangan. Bular Muhammad ibn Abdul Vahobdan boshqa hammasi O'zbekistondagi musulmonlar adashgan, bitta Muhammad ibn Abdul Vahob to'g'ri yo'lni topgan. Dahriy bilan urushasizmi, u siz otarchi bilan tashashasizmi, farqi yo'q, kelib olib o'zinikini tiqishtiraveradi. Uyalmaydi, xijolat qilmaydi, Allohdan bir muruvvat so'ramaydi. Insoniy, ya'ni musulmon birodarchilik yo'q bularda. O'zidan o'zini doirasini birodar deydi, qolganlarni hammasini adashgan deydi. Ana Abu Ja'far Madani kirib turibdi hozir. Dahriylarga qarshi yozilgan postda menga Muhammad ibn Abdul Vahob tiqishtiryapti. Farosat shu darajada. Zihniyat shunaqa shakllangan. Bularni fosil doira deydi. Miyada 3 ta nuqta bor. A, B, C nuqtasi bor bularni. A dan B gacha keladi, B dan C gacha keladi, keyin boshqa bir fikrni gapirsangiz A ga qaytadi yana. 3 ta doirada aylanaveradi bular. Muhammad ibn Abdul Vahob, Salafiylik, Maturidiylar, Ash'arilar, Ahli Sunna emas, Muhammad ibn Abdul Vahob, Salafiylik, Maturidiy, Ash'arilar adashgan mana shu gap. Har qanday gapni aylantirib shunga tiqishtiraveradi. Chiq yuzma-yuz gaplashaylik desangiz, kelmaydi. Nimaga? Yuzma-yuz gaplashishlikda bularni anaqasi tugab qoladi. Manbasi. Endi birodarlar, shu joyda yana bitta umumiy Yusuf Davron ma'no jihatidan xiyonat qilayotgan narsalardan bittasini ochib ketay. Men zohirni o'zida turib olib javobini kutayotgandim. Meni taxminim bo'yicha javob kelmaydi. Chunki bular zohir haqidagi xiyonatlarini xiyonat emas deb atrofidagilarga yedirib ketyapti. 7 ta dalil keltirdi deyapti. 7 ta dalilda o'sha zohir kitobi sunnat ekanligiga dalil deyapti. O'zi xulosa qilyapti. Aslida zohir kitobi sunnat mutlaq emas. Keyin lafziy dalillar haqida gapiryapti-da, lafziy dalillarni kitobi sunnat deyapti. Lafziy dalillar kitobi sunnatu ehtimoli bo'lgan. Ma'noni turli xil ma'noni ko'tarishi mumkin bo'lgan ehtimollar. Maturidiylar nima deydi? Bizda dalillar deydi. Dalillarni, ya'ni klassifikatsiya qiladi. Qaysi dalil qat'iy ilmni ifoda qiladi? Qat'iy ilmni ifoda qiladigan dalillardan aqida sobit bo'ladi. Uni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. U qanday? Subuti mutawatir bo'lishi kerak, dalolati qat'iy bo'lishi kerak. Subuti mutawatir kelayotgan rivoyatida roviylarning bu hadisni bizga yetkazib kelishligida yolg'on yo'q. O'sha Imom Roziy rivoyatning ismati to'g'risidagi gap aynan shunga tegishli. Bu lug'atlarni, bu istilohlarni bu Abu Ja'far madaniylar tushunmaydi. Chunki ularga bu istilohlarni o'qitilmaydi. Xo'p, subuti mutawatir bo'lsa, roviy ismati sobit degani shu. Masalan, Qur'oni Karimning har bir harfi bizga mutawatir tariqadan kelgan. Qur'onning bitta harfini inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Nimaga? Subuti mutawatir uni. Endi o'sha subuti mutawatir bo'lgan Qur'oni Karim oyatlari, subuti mutawatir bo'lgan hadisi sharif matnlari ikkiga bo'linadi. Dalolati zonniy bo'ladi, dalolati qat'iy bo'ladi. Dalolati qat'iy bo'lgan matnlarni nas deyiladi. Nas. O'sha nasni bikitib o'tib ketdi Yusuf Davron. Nima dedi? Zohir dedi, kitobi sunnatga dalolat qiladi dedi. Maturidiylar nas, ya'ni dalolati qat'iy bo'ladi. Dalolati qat'iy bo'lgan matnga nasx bo'lmasa amal qilinadi. Dalolat qat'iy chunki.
مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. ورباع كلمة رباع تورتة، تورت كلمة دلالة قطعي، بشق معنى احتمالي يوك تورتة، تور degen كلمة ده بشق معنى احتمالي يوك. Bunu amele yani bunge başka ihtimal kötürme geldiği için ihtilaf kumaydı hiç kim. Kaysa mezhepte ihtilaf kurdunuz tortadan kop uylansa böyle degen gelme. Kör almayısız çünkü ihtimali yok başka. Şimdi dalaleti zanni bulsa ne mi böyle dese bir ayetini okuyasız. O ayet sağlam akıllıge göre başka bir ayetke muarız kip kaladı. Bir ayetini okuyasız. İkinci bir ayet sağlam akılga göre birbirine zıt kip kaladı. Ana şu orunda akılını hüccet deydi Maturidiler. Demek akıl, sağlam akıl insanlığı ikide ayetinin birbirine mana cihatıdan zıt kelip kalayetkenliğini topşke akıl küçü yetedi. Şunun için Maturidiler el aklu yudriku akıl ikide mutaarız narsanı topa oladı. Vela yahkumu lekin hukum kımaydı deydi. Sem'iyyatlarda yani iştiş bilen tavakkufi bugün itikad kılış gereği bugün meselelerde maturidiler akıl geketmeydi. Yolgan gepere yaptı Yusuf Davran şu cayda. Kabir azabı hakkında akli delillerge süyenmeydi maturidiler. Mizan hakkıdaki akidelerge yok ki tavakkufi bugün namazının vaxtlarige rakatlariga, zakotning miqdorlariga, ro'zaning Ramazon oyida tutilishligiga aql bilan yetib borib bo'lmasligini, aql bunaqangi masalalarda hukm chiqara olmasligini ta'kidlaydi Maturidiylar. Bu deydi kitobu sunnatda kelgan subuti dalolati qat'iy bo'lgan masalalar bilan olinadi. Buni tagiga kirishilmaydi deydi. Lekin bazı ayetler var. Mesela deyelik Allah subhanahu ve ta'ala'ya yad kelimesini ispat kılışımız gerek. Yadullahi fevka aydihim kelimesi keldi. Bu lafzi keldi bizge. Bu lafzını okuyan qari başka bir ayeti kerimede kullu şeyin halikun illa vecehahını okudu. Her bir narsa halak boladı illa Allah'ın vecehi yine kaladı degen ayetini okudu. Bu ayet bilen Yadullahi fawqa aydihimdagi Allohning yat sifatini javorih sifatida Allohga nisbat berib bo'lmasligini aql topadi. Aql topadi buni. Chunki har bir narsa halok bo'ladi, illa Allohning vajhi qoladi degan oyat Allohga javorih sifatida kimdir qo'lni isbot qilsa mujassimalar. Mana bu oyatga ko'ra bu javorih halok bo'lib ketish kerak. Allohning sifati yo'q bo'lib ketadimi? Akıl ikide birbirine mana cihatıdan zahırda muarız bugün birbirine görünüşte tiskeri kip kalıyetken narsalarını topa aladı. Ye tohta deydi bu ayet bilen bu ayet ortasındaki mananı kına kılıp cemleymen deydi. Ana bu cemleşlik manası da akılını hüccet deydi Maturidiler. Buna salafa meyte de aslıdır. Hatta sahabelerde var akılının hüccet ekelliği doğrusudaki rivayetler. Ben avval aytdim bu haqida İmam Buxoriyda Abdullah ibn Umar radıyallahu anhudan ölgen adam tiriklerinin yig'lashi bilen azorlanadi degan hadisini rivoyat qildilar. Buxoriy keltirgan. Sanat sahih. Lekin Oysha onamizga bu hadis aytilganda Oysha onamiz aytdilarki qanaqasiga buna bo'lishi mumkin dedilar. Axir Alloh taolo vala taziru vaziratu vizra ukhra degan-ku. Bir kişinin aybi, bir kişinin yükü başka bir kişiye yüklenmeydi. Bir kişinin günahıge başka adam cevap vermeydi ku. Diyebdiler. İmam Bukhari ikkalesinin sahih rivayet bilen kilitir yaptılar. Abdullah ibni Umar matinni sahih rivayet sıfatı da ayti yaptılar. Resulullah'tan eşittim deyip. Sahaba sika. Adalatli hesaplanadı. Sahabeler dinden yolg'on gapirishligi mumkinmas. Hadis rivayet kılıyordu. Ayşe anamız bu hadisini görüp sağlam akıl bilen başka ayetke bu muarız ki diyebdiler. Yani akıl
ikkita matnni bir biriga muoriz zid kelib qolayotganligini topyapti. Oysha onamiz aqliga murojaat qilyaptilar shu joyda. Lekin hukm chiqarmayaptilar. Mana shu o'rinda farq bor. Maturidiylar bilan ash'arilarning orasida aql hukm chiqaradimi, chiqarmaydimi degan masalada ixtilof bor. Maturidiy ash'arilar aql hukm chiqarmaydi deydi. Aql ikkita muoriz narsani topib olib, demak bu mana bu deb hukm chiqarmaydi. Lekin topadi, muorizni topadi, ziddiyatni topa oladi. Aql mana shu ziddiyat topish masalasida hujjat. Masalaning Abu Ja'far Madani Makka-yi Mukarramada Madina-yi Munavvarada yuribsiz. Allohdan qo'rqingda vaqtingizni isrof qilmasdan shunday aziz mukarram joylarda dinni o'qing, yaxshilab o'qing. Bu qadar chuqur istilohlar talab qiladigan ilmni ommaning ichiga chiqib olib, butun boshli Maturidiylarni adashganga chiqarishga urinayotgan odamning samimiyati qatta qoladi. Qanaqasiga samimiy bo'la oladi bu odam? Oxirgi darsini menga bir kishi jo'natdi. Shu messenjerdan Maturidiylar kitobi sunnatdan yuz o'girishlikda yahudiylar bilan muvofiq deb qo'yibdi. Yusuf Davron shunaqa deyapti. Maturidiylarmish yahudiylar bilan bir xil ekan kitobi sunnatdan yuz o'girishlikda. Yana dalil Roziydan keltirgan. Yana dalilni o'sha IJ'dan keltirgan. Roziyning IJ'ning Alloh rahmat qilsin bularni. Ash'ariy Maturidiylar ichida ixtilofli bo'lgan gapini ko'tarib olib, buni Ash'ariy Maturidiylarning hammasi deb talqin qilyapti. Birinchi mavzuda hammasi degan edi. Keyinchalik biz unga e'tiroz bildirgandan keyin ayrim Ash'ariylar deyishga o'tyapti. Ya'ni qo'pol qilib aytganda bizdan biroz dars olyapti Yusuf Davron. Bizni gapimizdan keyin qaytadan jumlalarini yangilayapti. Demak, aql masalasi. Xo'p. Maturidiylarning bu gaplariga Qur'oni Karimdan dalil bormi? Desa, bor. Ular dalil keltiradi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innadh-dhanna la yughni minal haqqi shay'a. Innadh-dhanna la yughni minal haqqi shay'a. Albatta zon bu gumon 50% dan yuqori ma'lumot, 100% ga yetib bormagan ma'lumotni zon deydi kalom ilmida. Xo'p, 50% dan yuqori, 100% ga yetib bormagan ma'lumot haqdan bir narsani ifoda qilmaydi. Haq 100% lik haqiqat. 100% lik haqiqatni talab qiladigan aqida masalasida 100% ga yetib bormagan ehtimoli bo'lgan masalalarni hujjat qilib bo'lmaydi. Chunki zon haqdan bir narsani ifoda qilmaydi. Boshqa bir oyat bor, Alloh taolo aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ilm kalimasi 100%lik haqiqatni ifoda qiladigan ma'lumotga aytiladi. Sanda 100%lik ma'lumot bo'lmagan ilmda turib olmagin, deyapti Alloh taolo. Ya'ni mana shu joyda yana bitta istiloh ko'pchilik tushunmaydigan, ko'pchilik buni ya'ni farqiga bormaydigan masalada Yusuf Davron birodarimiz odamlarni aldayaptilar. Aytayaptilarki, ohot zonli dalillar bilan aqida hujjat bo'lmaydi degan gapni ochmayapti nimaligini. Bu gap nima degani bu? Maturidiylar bundan nima nazarda tutadi? Bu bilan kitobi sunnat hujjat bo'lmaydi, dalil bo'lmaydi deb olib ketishyapti. Yo'q, Maturidiylar aytadiki, Maturidiylarning gapini yaxshi eslab oling. Kitobi tauhidda Imom Maturidiy rahimahullohning o'zlarini gaplari bor. Aytadilarki, zon tufidul amal yufidul amal va la yufidul ilm deydilar. Zon amalni ifoda qiladi. Zonga ko'ra amal qilinadi. Lekin u ilmni ifoda qilmaydi. 100%lik ma'lumot zondan olinmaydi.
Masalan, yana bitta misol keltiraman matnlar ichida aql idrok qilishi mumkin bo'lgan misolga. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriy va Imom Muslim rahimahumullohlar Abu Hurayra radhiyallohu anhu sahobai jalil orqali rivoyat qilganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Hammom rivoyat qilgan, u kishidan Ma'mar, Buxoriy shu tariqada rivoyat qilganlar. Hammom yahudiy bo'lgan, lekin musulmon bo'lgan, siqa ishonchli zotlardan ekanligida ummat ixtilof qilmaydi. Shu hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Xalaqallohu Adama ala suratihi va tuluhu 60 zira'an." Hadis sharif shu tariqada ketgan. Mana shu matn to'g'risida bir qancha fikrlar bor ahli sunna val jamoaning ichida. Alloh taolo odamni o'zining suratida yaratdi. Uning bo'yi 60 gaz edi degan hadis. Bu hadisni hu zamir, xalaqallohu adama ala suratihi degi, suratihi degi hi zamir Allohga qaytadimi, odamga qaytadimi degan masalada bir qancha qarashlar bor. Masalan, qadimdan eski mutaaxir ulamolar, mutaqaddim ulamolarimiz aksarlari suratihidagi hi zamir Allohga qaytadi deyishadi. Va buni quvvatlovchi boshqa hadislar keltirishadi. Ya'ni ala surati rahman hadisi bor. Rahman suratida yaratdi degan. Endi boshqa ulamolar ash'arilardan xossatan Imom Navaviy, hi zamiri odamga qaytadi deganlar. Chunki tuluhu 60 zira'an hadisning davomidagi odam alayhissalomning bo'ylari to'g'risidagi matn bunga ishora qiladi deydilar va zamir eng yaqinga qaytadi degan bir qancha fikrlarni aytganlar. Demak, Imom Navaviyning bu fikrlarini ham quvvatlasa bo'ladigan grammatik qoidalar ko'taradi. Hu zamir Allohga qaytadi degan ulamolarimizning ham gaplari ehtimoli quvvatlik. Demak, bu joyda nima bo'ldi? Hadisi sharifda hi zamirning o'zida ikkita ehtimol paydo bo'lib qoldi. Unisi ham ehtimollik, bunisi ham ehtimollik. Bu ehtimollikni nima topyapti? Aql topyapti, birodarlar. Al aqlu yudriku, idrok qilyapti. Hu zamir odamga ham qaytishi mumkin, Allohga ham qaytishi mumkin. Xo'p, odamga qaytsa ma'nosi qandoq bo'ladi? Allohga qaytarsak ma'nosi qandoq bo'ladi? Odamga qaytarsak ma'nosi Alloh subhanahu va taolo odamni o'ziga xos suratda yaratdi bo'ladi. Ya'ni odamning surati o'ziga xos. Boshqa maxluqotlarda odamga o'xshagan mumtozlik yo'q. Bor maxluqotlarni hammasini ko'rgan bilganingizni solishtiring, odamga o'xshagan sharafli, odamga o'xshagan ajoyibot yo'q. Bu ma'nolarni ifoda qilishi mumkin Alloh odamga qaytarsak hi zamirni. Endi Allohga qaytarsak nechta ma'no ehtimol chiqadi? Mana shu hu zamirni Allohga qaytarganni oqibatida mujassimalarning aqidasini quvvatlovchi ma'nolar ehtimoli ham chiqadi. Ya'ni odamning suratiga o'xshaydi Allohning surati degan gapni talqin qiladiganlar chiqadi. Mana hadis turibdi-ku deydi. Boshqa hadis quvvatlaydi-ku deydi. Ya'ni buni mujassimalar aytadi. Mana shu aynan shu ma'noni. Lekin birodarlar, bizni ahli sunna val jamoa, xosatan muhaddis ulamolarimiz, ash'ariy maturidiy ulamolarimizniki yechimi oson. Ular odamga qaytaramiz deyishyapti, shu bilan hadis yechildi. Aqli salohiyat o'shaning yechimini, to'g'ri yo'lini topdi, ya'ni. Endi bizni ash'ariylardan Ibn Hajar rahimahulloh Fathul Boriyda hadis sharhida aytganlarki, agar buni Allohga qaytarsak hi zamirni, unda nima ehtimoli bo'ladi desa, ta'vil ehtimoli bo'ladi. Allohga loyiq bo'lgan ta'vil ehtimoli qilamiz. Ya'ni surat masalasi, surat. Allohga nisbatan surat, ya'ni biz tasavvur qilgan surat nisbat bermaymiz. Ala suratihi deganda, ya'ni o'ziga munosib bo'lgan
sıfat bilen, layık sıfat bilen tavil kılamız deydi. Tavilini İbn Hacer rahimahullah eytediler. Başka bir cayda bu hadisini ayeti kerimenin yani tüzülüşü bilen kıyas kılışadı. Fitratullahi lleti fataran nase aleyha. Allah Teala adamlarını uşendey bir fitrat bilen yarattı. Halakallahu Adama ala suratihi yani fataran nase aleyha yani adamlarını uşa fitratta yarattı. Degan ma'noni quvvatlaydi. Demek endi qarang. Bitta hadiste qat'iy hukm chiqara olish ehtimolimiz yo'qqa chiqdi yani. Aniq mana shu ma'no deya olmayapmiz. Narga ma'noni ham ko'tarib ketyaptimi? Ehtimollar, ehtimoliy masalalar yuzaga chiqyaptimi? O'sha ehtimolli masalalar yuzaga chiqayotganini nima topyapti? Savol. Nima asosda shu 10 ga yaqin ehtimollarni qidirib topyapmiz? Nima bilan topyapmiz uni? Abu Jafar Madani, sizga savol. Bu ehtimol ham bo'lishi mumkin, bu ehtimol ham bo'lishi mumkin degan hodisani nima kashf qilyapti, nima topyapti? Nima bilan topyapmiz uni? Abu Jafar Madani, sizga savol. Aql bilan topyapmiz. Aql topyapti shuni. Aql muorizlarni ko'ryapti. Aqlga beriladigan xususiyatni siz va sizni o'sha shayxingiz Yusuf Davronlar inkor qilyapti. Ya'ni yo'q demayapti, odamlarga shunday ta'limot beryaptiki, aqlni mutlaqo ishlatilmaydi deyapti. Odamlar shunaqa tushunyapti atrofida. O'shaning uchun aqlsizlarcha ko'rkorona nima deyayotganini tushunmasdan lokkillab orqasidan ergashib yurishibdi. Imom Maturidiylarni adashganga chiqarish bu Yusuf Davronlarning ishi emas. Endi bir odamga nisbatan adashganga chiqaraman desangiz, mana men jonli efir qilyapman. Trollar jonli efirimni hammasini ko'radi. Adashganga chiqarish uchun oradan bitta, yarimta jumlani kesib oladi-da odamlarga tarqatadi. Mana adashgan deydi. Qo'pol qilib aytganda lohlar unga ergashib yuraveradi. Lekin aqli joyida bo'lgan odam Imom Maturidiyning gaplari o'zi nima ekan, nima ma'noni ifoda qilarkin deydi. Demak, Imom Maturidiylar aqlga ya'ni idrok masalasini yuklaydi. Aql buni topish kerak. Va Qur'oni Karim aqlga tegishli bir qancha oyatlarni bizlarga ishora qildi. Afala taqilun, afala tatafakkarun, yatafakkarun, tubsirun, ulil albab kabi bir qancha aqlning ahamiyatini quvvatlovchi bir qancha oyatlarni keltirdi. Aql o'sha matnlar orasidagi, zohir matnlar orasidagi ziddiyatni topa olishlikda asosiy manba hisoblanadi. Asosiy manba. Qachon Maturidiylar aqlni hujjat, Ash'ariylar aqlni hujjat deyishayotgan bo'lsa, birodarlar shuni yaxshilab eshitib, qayta-qayta yozib oling iloji bo'lsa. Ash'ariylar, Maturidiylar aqlni hujjat deb aytishayotgan bo'lsa, kitobu sunnatdan avval turadi deyishmagan hech qachon. Kitobu sunnatdagi naslarga aql ishlamaydi. Kitobu sunnatdagi zohir bo'lgan ehtimoli turli ma'nolarni ko'tarishi mumkin bo'lgan matnlarga aql hujjat deyiladi. Aqlga to'g'ri kelmaydigan o'rinlarda, ya'ni zohirning vaziyatida biz nima qilamiz? O'sha ma'nolarni keyin dalilini qidiramiz. Aqlga to'g'ri kelmay qolishligi hujjat sifatida qabul qilinadi. Lekin hukm chiqarmaydi aql. Mu'tazilalar aqlni hukm chiqaradi deydi. Mana shu joyda Maturidiylardan farqli yo'lni, tariqani ular ochadi. Endi yana shu aqli hushi joyida bo'lgan musulmon birodarlarimizga aytayapmanki,
İmam Maturidiyning umrları tamamıyla mutezileler bilen mücadele üstüde ötken. İmam Maturidiyning köz açıp yüngüllerine kadar, közlerini yüngüllerine kadar mücadeleleri fakat mutezileler bilen bugün. Şimdi kaysi insaf bilen Yusuf Davron akidede yok ki meslekte Maturidi bilen mutezileler bir diyebdi. Ular ham aqliga suyanadi, bular shulardan olgan, bular ham aqliga suyanadi, bular ham shundan olgan deyapti. Nimaga? Qayerdan olyapti? U menga keltirgan yettita dalilini hammasida ham shunga o'xshagan, ya'ni mushkulotlar bor. Tarjimalarda o'zi anglamagan, tushunmagan narsalarni bizga talqin qilyapti. Aytyaptiki, masalan, qaysi dalil lafzi emas? Lafzi dalillar hammasi lafzi-ku deyapti Yusuf Davron. Imom Buxoriy aytadilarki, İmam Buhari'ni uqut yani aktnamalar, şartnamalar doğrusudaki babları var. Sahih Buhari'de. O şey cayda etkiler ki, el ibretu bil maani, la bil alfaz deyirler. Yani şartnamalarda asas, yani talep alış kereği bugün asas, suyanadigan asas mana. Manoga suyaniladi. Lafzlarga suyanilmaydi. Yusuf Davron Buxoriyning o'zlarida turibdi shu bob. Nimaga Buxoriydan Buxoriy lafzni ma'nodan farqli iste'mol qilganligini keltirmayapsiz? Nima uchun? Buxoriy ahdnomalarda aytgan buni deyishingiz mumkin. To'g'ri, ahdnomalarda aytgan, shartnomalar, savdo sotiqqa tegishli narsalarda aytgan. Demak, lafz bilan ma'noning orasida farq bor ekanmi? Bizga kelgan lafzi dalillarning ma'nosiga e'tibor qaratishda aql hujjat ekanmi? Ha, hujjat birodar. Siz aqlni mujarrat mutazilalarning talqiniga ko'ra maturidiylarga yopishtira olmaysiz. Aqlning o'zini, maqomini, mavqifini maturidiy ash'ariylar o'rniga qo'ygan. Lekin mutazilalarni qilgan jinoyatini maturidiylarga, ash'ariylarga yopishtirmang. Yusuf Davron kutyapman. Siz chiqolmasangiz yoki Abu Jafar Madaniy, siz chiqolmasangiz chiqinglar, kimdir aytinglar, yuzma-yuz gaplashaylik. Turkiyada bizi birodarlarimiz bor. Yusuf Davron chiqing, yuzma-yuz borib gaplashing shular bilan. Hozir Nodir birodarimiz kirdi. Ko'rishib gaplashdim deb aytishyapti ba'zi birodarlar bilan. Chiqinglar, gaplashaylik. Gaplashaylik, ummatni boshini aylantirmanglar Yusuf Davron. Musulmonlarni hamma ishlari risoladagidek bo'ldi-yu, endi biz tarixda o'tgan ulamolarimizni aqidalarini xatoga chiqarishlik bilan shug'ullanishimiz qoldimi? Boshqa mavzu qolmadimi endi Yusuf Davron? Boshqa ishlar qolmadimi? Qaytarib aytaman, bu ilm bir qancha ostida fundamentlar talab qiladigan ilm. O'sha fundamentlar bo'lmasa, bu ilmni ommaga gapirsangiz bosh aylanadi. Men hozir shu kungacha shu masala bo'yicha Yusuf Davronning mavzusi bo'yicha nimani tushunding degan odamdan hali birortasi falon narsani tushundim deya olgani yo'q. Birortasi tushundim shuni deya olgani yo'q. Zo'r gapirdi deyapti, qotirib qo'ydi deyapti, sindirib qo'ydi, mot qilib qo'ydi deyapti-da. O'zi mavzu nima desangiz, mavzuni bilmadim deyapti. Mavzuni bilmasa, tushunmasa, qayerdan biladi kim mot bo'ldi, kim pot bo'lganini qayerdan biladi? Shuning uchun biz o'sha kalom ilmida al-zawahirullati hiya urdatu ta'wilat degan gapni tushunishimiz uchun biz zavohir nima? Urdatun ta'wilat nima? Ta'villar nima? La yasughul istidla biha qat'iyat deb kelyapti. Qat'iyat nima o'zi? Nimaga aytiladi qat'i masalalar deb? Aql yudriku va la yahkumu, al-aql yudriku va yahkumu. Bu masalalar nimadan, lafzlar nimadan iborat? Bularni tak zamirini tayyorlab olmasdan, buni tekislab tushunib olmasdan turib qanaqa qilib o'tirib boshqa bolalar bilan gaplashamiz. Kecha bir kishi bilan 4 soat gaplashdim.
4 soat. Birinchi sinf bolasi 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi, shuni o'rganib olgan. Men unga aytayapman, kvant nazariyalari bor. Tangens, katangenslar bor. Men ularga shu masalalarni aytsam, yo sen xato qilyapsan, 2 ga 2 ni qo'shsak 4 bo'ladi deb o'tiribdi. To'g'ri, 2 ga 2 ni qo'shsa 4 bo'ladi, lekin mana bu masalalarni o'rganishing kerak axir. Imom Navoviyni adashgan deyapti. Birinchi sinf bolasi. Bugun shu 20 yoshli bola. 20 ga kirgan bola menga aytayaptiki, Yusuf Davronni eshitdim. Ha, nima bo'ldi keyin? Navoviy adashgan ekan. Navoviyni mutlaq emas, palon jumlada adashgan ekan deyapti. Imom Navoviyni Yusuf Davronni eshitib olgan bizni ichimizda yurgan bolalar adashgan deyapti. Yusuf Davron, bu mas'uliyatni zimmangizga ola olasizmi? Shu ichimizda shunaqangi boshi aylanayotgan bolalarni jariga tushib ketishligi mas'uliyatini zimmangizga olasizmi? Siz tarixni so'rang, yoshingiz yosh bo'lsa, yosh kattalardan so'rang. Tarixda 90-yillarda yillarda aynan Yusuf Davron sizlarning tabiatingizdagi birodarlarimiz mana shunaqangi ummatni zarariga ish qilishdi. Qancha inson qurbon bo'lib ketdi, qancha inson musibatga uchradi. Mana shu hech kim ya'ni farqiga bormaydigan, hali muhim sanalmagan masalalarni o'rtaga otishib shu ishni qilishdi. Aynalloh deyishdi 90-yillarda yillarda. Endi namozni o'qish boshlagan odamlarga. Aynalloh deb savol berishdi Yusuf Davron. Hozir siz endi musulmonlarning ko'kragiga shamol tekkan paytida chiqib olib Maturidiy adashgan deyapsiz. Lekin ming afsuski, chiqing, gaplashaylik desangiz, hammasi bahona qiladi. Manmushman, qo'pol ekanman, qattiq gapirarmishman. Bular Maturidiyni so'ksa, haqorat qilsa, odobli hisoblanar ekan. Maturidiylarni haqorat qilish odobli, axloqli, yuksak saviyada axloqli ekan Yusuf Davron. Chiroyli gapirar ekan, sizlab so'kar ekan. Unga joiz ekan. Men bularni lo'x desam, men bularni sharlatan desam, men bularga har turli o'ziga yetib boradigan gapni gapirsam, odobsiz bo'lar ekanman. Tamam, eyvalloh. Maturidiylarga qarshi gapirganlarni lo'x deb odobsiz bo'lsam, men odobsizman. Qabul qilaman, bo'ldi. Bu gapimni endi ana u onasi bilan zino qilib yuradigan Burxoniddin topchilar kesadi endi. Kesib turib o'sha yana onasi bilan zino qilishlikdan og'ir gunohni qilib yuraveradi. Ya'ni bularning birortasining bu harakatlari zafar topmaydi. Bular kundan kunga botib, botgan sari yozib yotibdi. Shuning uchun birodarlar, mana shu masalada bir erkinroq suhbat qilmoqchi edik. Savol-javoblar, mana shu mavzu atrofida birodarlar, savol-javoblar bo'lsa, beringlar, savol-javob qilamiz inshaalloh. Kim nimani tushunmayapti? Savol birodarlar. O'sha Yusuf Davron Malikiy mazhabi usullarini yaxshi o'qigan deyshibdi. O'sha Malikiy mazhabi usullarini yaxshi o'qigan, o'zbeklarning ichida Malikiy mazhabi usullari bilan amal qiladigan odamlar 1% tashkil qilmaydi. Endi Hanafiy mazhabi bo'yicha ham usulni yaxshi o'qigan odam bu mazhabni ham tezda o'zlashtiradi. O'zlashtirsa bizda hozir muhtoj bo'lib turgan, ehtiyojimiz bo'lib turgan masalalarga yordamga kelsa bo'lmaydimi? Shu bola chiqib turib shu masalalarni gapirsa bo'lmaydimi? Maturidiylar, yahudiylar bilan bir xil demasdan, kitobi sunnatni otishlik masalasida Maturidiylar, yahudiylar bilan bir xilmish. Matnni o'qib tarjima aytayotganda u Maturidiy Imom Maturidiylarga qilgan tuhmatini aslida Yusuf Davron o'zi to'qib chiqargan bo'lib chiqyapti.
ma'no aytganda zohirni farqlamayapti, ma'no aytganda lafziy dalillarni farqini ajratmayapti, ma'no aytayotganda qat'iyat bilan zonniyat orasidagi farqlarni ajratmayapti. Demak, tagida hech narsasi bo'lmagan vaziyat bilan odamlarga fitna, ig'vo, ixtilof tashayapti. Birodarlar, bir iltimos bor, shu mana shu suhbatlarni bizni ya'ni qo'llab-quvvatlashi mumkin bo'lgan birodarlar tarqatinglar. Ikkita knopka bosish bilan sahifangizga o'tadi. Bularni ko'proq tarqatishimiz kerak, sababi Yusuf Davronga o'xshagan odamlarni siz reklama qilib qo'yapsiz, deyapti ba'zilar. Yo'q, reklama emas bu. Yolg'on yoki botil yoki noto'g'ri gaplar uzoqqa bormaydi. Agar indamasak, bu noto'g'ri gaplarga ilinib qurbon bo'layotgan birodarlarimizga javobgarmiz biz. Indamaganimiz uchun. Yaqin o'rtog'imni jiyani muammoga kirib qopti hozir shu masala bo'yicha. Eng yaqin o'rtog'imniki. Kecha 4 soat o'tirib, unga men hamma savolingni ber dedim. Yuzma-yuz o'tirib gaplashdik. O'sha istavodan boshlab, fissamodan boshlab, aynallohdan boshlab, aqida, maturidi, ash'ari, salafi, hammasini gaplashdik. 4 soat. Nimadan zaharlangan? Yusuf Davrondan zaharlangan. Aytman, savolga dedim, o'zi tan olyapti, to'ppa to'g'ri deyapti, zohir haqida deyapti, birinchi aytgan gapida kitobi sunnat deb tarjima qilgan edi. 20 yoshli bola. Lekin siz aytgandan keyin zohirning boshqa ma'nolari borligini keyin aytdi, deyapti. Yolg'on bitsam yolg'on, deyapti. Nimaga tan olmayapti desam, bilmadim, deyapti. Tan olmaydi. Tan olganligi menga tan olyapti. Sizlarga tan olmaydi undu. 7 ta dalil keltirdi dedi-yu, deyapti menga. O'sha 7 tasini ham hammasini o'zini xos ma'nolari bor. Undan tashqari u keltirgan dalillar IJ'dan keltiryapti, Amidi'dan keltiryapti. Roziydan keltiryapti, rahimahumullohlardan, lekin bular ash'arilarning ichida o'zi ixtilofli masalalar. Ya'ni bularning gaplarini hamma ash'arilar qabul qilmagan. Imom Roziy bu gapni yangi chiqardi deyishgan. Misol uchun. Imom Taftazoniy Imom Roziyga nisbatan e'tiroz bildirgan. Tojush shariya Ubaydulloh ibn Mas'ud, Tojush shariya. Bularga qarshi raddiy bildirgan. Imom Qarofi bularga qarshi raddiy aytganlar. Ammo Sodir Shariya bilan adashtirdim. Tojush Shariya bularga qarshi raddiy aytganlar. Endi bizga men savollarni ichida hamma tushunishi mumkin bo'lgan mavzu qiyin bo'lganligi uchun aytayapman. Yusuf Davron insof qilsa, Tafsiratul Adilladan aql birinchi turadi degan matnni keltirish kerak. Maturidiylardan. Yoki tavhidni o'zidan keltirish kerak. U hech narsani eplolmasdan turib, jumlalar ehtimolli ma'nolarini keltirib, Qozi Abdujabborning gapi bilan ustiga muhr bosib ketishligi xiladan boshqa narsa emas. Yusuf Davron tabiatan xilakor, makkor, yolg'onchi, xiyonatchi bo'lmasligi mumkin. Lekin jumlalarda xiyonat bor, jumlalarning tarjima matnlarida makr bor. U makrni biroz ilm o'qimasdan turib ajrata olmaysiz. Biz tashvish qilayotgan narsa mana shu birodarlar. Jamshid
Tugalbayev degan birodarimiz tavhid ilmi darslari bormi ustoz? Agar bo'lmasa darslar qilsangiz debdilar. Tavhid ilmidan Fiqhul Akbar sharhini qilyapmiz. Inshaalloh men safarlarga borib keldim. Bu So'x viloyatiga bordim. Farg'ona vodiy, Andijon, Namangan. Andijonga o'tmadim, Namanganga Chusga borib keldik. O'sha masalalar yuzasidan biroz suhbatlarimiz uzilib qoldi orasi. Endi inshaalloh mana keldik. Yana bir safar rejamiz bor. O'sha safarga chiqqunga qadar Alloh nasib qilsa Fiqhul Akbarni davom ettiramiz. Mana bu raddiyalarimiz ochiq turibdi hali. Abu Ja'far Madaniy chiqib ketmagan bo'lsangiz, chiqib ketgan bo'lsangiz, keyin ko'rganingizda yoki atrofingizdagi odamlar yetkazganida sizga da'vat turibdi. Chiqing, gaplashaylik. Ommani ichida gaplashishdan xavotir qilsangiz, meni messenjerimga yozing. Gaplashaylik mana shu masalada kim haqli? Kim haqli? Gaplashaylik. Ummatni boshini aylantirmanglar. Shavkat G'aziyev degan birodarimiz, ustoz Imom Maturidiyning o'zini kitobidan dars bersangiz, aqidani o'rgansak bo'lmaydimi? Imom Maturidiy aqidasidamiz deymiz, lekin Imom Tahoviy yoki Imom Aliyul Qoriy rahimahumullohlarning kitobidan o'rganamiz, ku demoqchilar. Imom Maturidiyning kitoblari Kitobi Tavhid yoki Tavilot Ahli Sunna yoki Ar-Radd alal Mu'tazila kabi bir qancha kitoblari bor. Bizga yetib kelganlari ichida eng nodirlari o'sha Tavhid va tafsirlari. Ulardan o'rganish mumkin, lekin bir fanni o'rganish uchun birodarlar, o'sha fanning atrofidagi tarixiy vaziyatni yaxshi o'zlashtirish kerak. Juda katta manba talab qiladi. Kitobi Tavhidni o'qib, mana hozir bitta jumla to'g'risida qancha gapiryapmiz. Kitobi Tavhidni yoki o'sha Mu'tazilalarga bergan raddiyani to'la to'kis qamrab oladigan taxassus mutaxassislikka yo'naltirilgan ilm uchun Mu'tazilalarni, Hashaviylarni, Jahmiylarni, Mujassimalarning aqida tushunchalarini ham o'sha paytdagi istilohlarini ham bilish kerak. Va ulamolar aytadiki, bu ilm birodarlar, bu ilm farz kifoya. Hammaga emas. Hamma buni bilishligi vojib degan narsa yo'q. Hamma buni o'rganib bilib vojib degan narsa yo'q. Buni mutaxassislar shug'ullanadi. Xos doirada shug'ullanishadi. Va qachon kerak bo'ladi? Bizning ro'baro'yimizga muxolif fikrdagi ahli sunna val jamoaning aqidasiga hujum qiladigan falsafachilar paydo bo'lsa, o'sha xos jamoa ularga javob beradi. Hamma buni o'rganib olib ko'chada hamma bir-biriga aynalloh deb yurishligi joiz emas. Joiz emas. Kecha bir birodarimiz o'sha jiyani menga aytyapti. Aytyaptiki, Maturidiy ash'arilar kalom ilmini bilan aqidani tushuntirishgan. Qadimgi salaflarda aqida masalasida masalan Buxoriyni matnlarida bitta gap, ikkita gap bo'ldi. Nimaga Maturidiylar keng sharhlagan deyapti? Savol u bolani mantiqiga o'rnashgan savol. Yusuf davronlardan ta'sirlanib o'rnashgan savol. Bir ma'noda to'g'ri savol. Buni to'g'ri yechimini bersangiz, to'g'ri savol. Lekin to'g'ri yechimi berilmasa, Maturidiylar demak adashgan degan aqliy xulosasi bor uni. Aytdim men, "Hasan, aqli ishlatyapsan" dedim. Aqlinga o'rnashmayapti, to'g'rimi dedim? Ha, xuddi mana shu aqlni dalil deydi hujjat, Maturidiylar. Oy, birinchi, ikkinchi masala. Endi qara deyapman. Injilni musulmonlar o'qishi joizmi deyapman? Desam, o'ylanib qoldi, ya'ni aql ishlayapti bolada. Joiz Injil haq Injilni tarqatadiganlar musulmonlar ichiga kirib musulmonlarni boshini aylantirsa joiz deyapti. Sunnatda bormi desam, o'ylanib qoldi. Yo'q, Hazrat Umardan rivoyat bor, Tavrotni ko'tarib kelsalar payg'ambar alayhissalom tanqid qildilar. O'qima dedilar. O'qimaslikka targ'ib qildilar. Hadisda o'qimaslik turibdi, lekin Injilni o'qisa bo'ladi, deyapsiz-ku, deyapman. Chunki deyapti, qarshimizda Injilni yoki Tavrotni targ'iboti musulmonlarga hujum qilib turibdi, bosim bo'lib turibdi. Bunga qarshi Injil Tavrotni o'rganib ularning kitoblari usullariga ko'ra raddiya beradigan ulamolar shakllanishligi farz, kifoya farzlardan.
To'g'rimi? To'g'ri. Xuddi shu birinchi savolingga javob dedim. Ya'ni kalom ilmi masalasida ahli kalomlar musulmon ummatining aqidasiga xuruj qilib, hujum qilib turgan paytida ularning kalom, ya'ni albatta kalom yunonlardan kelgan, ohot xabar, yaqiniy xabar, zonniy xabar degan masalalarni tagi mantiq masalasi. Islom qabul qilgan ilm emas edi bu, tashqaridan kelgan edi, to'ppa to'g'ri. Lekin o'shalarning hujumiga qanday javob berish kerak? Salafning aqidasida qolamiz, bunga javob bermaymiz deyishlik bilan muammo yechilmadi o'sha davrlarda. Nima bo'ldi? Ulamolar o'sha kalom ilmini o'rganib, o'zlarining qurollari bilan o'zlariga hujum qilib, ularni yertishlatishdi. Kalom ilmining ichida, kalom masalasidagi mujodalalarda yagona mazhab ahli sunna val jamoaning manhajini mustahkam himoya qilgan Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar bo'ldi. Ming yillar mobaynida kalom ilmi mujodalalari ichida Mu'tazilalar falon, Jahmiylar piston, Mujassimalar undoq deb ahli sunna esa mundoq deb ta'rif qilganlar ahli sunna deganda Maturidiy Ash'ariylarni nazarda tutgan. Maturidiylar undoq dedi, Ash'ariylar mundoq dedi degan gap bo'lmagan. Ahli sunna mundoq dedi. Mu'tazila mana bu gapni gapiradi, ahli sunna bu gapni gapiradi desa, ahli sunna deganda Maturidiy Ash'ariylar nazarda tutilgan, ming yillar mobaynida bu maydonda turgan narsa. Bugun Yusuf Davron chiqib, Ash'ari Maturidiylarmish, ahli sunnadan masimish, adashganimish. Shunaqa dedim jiyanga. Demak, mana shu yoshlarimizni boshini aylantirishliklarini oldini olish uchun bu suhbatlarni ochiq-oydin qilyapmiz. Albatta, Maturidiy Ash'ariylarni ham inshaalloh o'zlarining kitoblaridan dars qilarmiz. Imom Maturidiy tavhidda aytadilarki, dalillar, dalillar. Sam'iyotga, ya'ni sam'iyot shar'iy masalalar. Yana ilohiyotga bo'linadi. Ilohiyot shu aqliyotga degani. Aqliy dalillar, aqliy dalillar. O'sha matnlar orasidagi aqlga to'g'ri kelmay qoladi, ya'ni yoki bir sifatni Allohga sifat sifatida beramiz. Masalan deylik, nuzulur rob. Alloh subhanahu va taoloning nuzuli to'g'risidagi hadis. Allohning zotiga nisbatan nuzulni lug'at ma'nosida nisbat bersa bo'ladimi? Desa aql buni inkor qiladi. Chunki Allohni komil sifatga loyiq degan aql u zotni osmonni ichiga nuzulning lug'at ma'nosiga muvofiq tushishligini qabul qilmaydi. Shu joyda yana bitta narsani aytayin, Yusuf Davron shu narsaga urg'u beryapti. Ko'pchilik bu masalalarda Maturidiy Ash'ariylarni haqorat qilyapti. Birodar, ko'zingizni oching. Nuzul masalasi, istivo masalasi, fissamo masalasi, yat masalalarida bu sifatlarni Allohga xos sifat sifatida Maturidiy Ash'ariylar qabul qiladi, isbot qiladi. Faqat uni ma'nosini isbot qilishlikni inkor qiladi. Masalan, nuzul nima degani lug'atda? Yuqoridan pastga tushishga nuzul deyiladi. Yuqoridan pastga tushish. Va nuzulda yuqoridan pastga tushayotganda yuqori bo'sh qoladi. Pastda o'rin egallaydi. Lug'aviy ma'nosi shu. Mana bu lug'atni Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Chunki aqliy mujohada, aqliy idrok Allohning sifatlari intiqol, bir joydan ikkinchi joyga ko'chish, keyin paydo bo'lish, oldin bor edi, keyin yo'qolib qolish sifatlardan xoli. Kim Alloh taoloni paydo bo'lgan, uning sifatlari paydo bo'lgan desa kofir bo'ladi. Abu Hanifaning Fiqhul Akbardagi matnlari turibdi. Ya'ni Imom Maturidiyning aqidalari aynan Abu Hanifadan olingan. Yusuf Davron nima deyapti? Nuzulni bular inkor qiladi. Istavoni inkor qiladi, fissamoni inkor qiladi deyapti. Yo'q. Nuzulni inkor qilmaymiz. Nuzulning lug'at ma'nosini Allohga berishlikni inkor qilamiz. Nuzulni isbot qilamiz. Hadisda kelgan nuzul nuzul, iymon keltiramiz. Kayfiyatini bilmaymiz. Maturidiylar bilmaymiz deydi.
Ash'ariler bazı masalalarda tavil kılışadı. Lekin salafga ergashamiz degan gapda Maturidiylar, ya'ni salaf masalasiga yaqinroq deymiz biz Ash'arilardan ko'ra. Tushunyapsizmi? Mana shu narsaga e'tibor bering. Yusuf Davron Ash'ariy Maturidiylar istivoni inkor qiladi degan jahmiylar, mujassimalarning tushunchalarini gapirib, bu gap mujassimalar aytgan, buni mutazilalar aytgan deganda o'sha gapidan Maturidiy Ash'ariylarga ta'na bor. Bular ham shu gapni gapiradi degandek. Unaqa emas birodarlar. Biz Maturidiy Ash'ariy o'laroq Alloh taoloni har yerda demaymiz. Biz Allohni fissamo oyatlariga iymon keltiramiz. Lekin fissamoning lug'aviy ma'nosini Allohga nisbat bermaymiz. Summastava alal arsh. Kecha jiyanga savol beryapman. Istavoni ma'nosi nima? Summastava alal arsh. Ma'nosi nima? Desam, ko'tarildi deyapti. Ko'tarildi. Makon jihatidanmi desam, yo'q deyapti. Ozgina o'tgandan keyin aytayaptiki, masalan deyapti, Alloh taoloni osmondaligiga johillar ham oddiy sodda qilib aytadi-yu, masalan desam aytayaptiki, mana birinchi qavatda o'tirgan kampir deyapti, 9-chi qavatda o'tirgan odamga sizlar Allohga bizdan ko'ra yaqinroqsizlar deydi-ku deyapti. Demak, birinchi gapida istavo kalimasiga u makonni tushunib olgan o'zi allaqachon. Faqat siz makon degan gapni aqliy mujohadada inkor qila olganingiz uchun nima deydi? Yo'q deydi, makon demayapman deyapti. Lekin johillarning aqidasi to'g'ri demoqchi. Abdurahim Shoshi shunaqa deb yozgan edi. Ko'chani bolalarini ham aqidasi to'g'ri deb. Bular johil aqidada o'zi aslida. Ha, 9-chi etajda turgan odam Allohga yaqinroq bo'larmish. Aqidani qarang. Makon masofami shu? Desam, yo'q, masofaga kirmaymiz deyapti. Yusuf Davronlar bugungi zamonamizning hashaviylari aynan shu masalalarda Allohga lug'atning aynan o'zini isbot qilib olishadi ma'nosini. Keyin kayfiyatga kirishmaymiz deyishadi. Biz nima deymiz? Lug'atni Allohga aynan bandaga xos bo'lgan lug'at ma'nosini isbot qilmaymiz. Biz lug'atni ma'nosi ma'lum, kayfiyati majhul deymiz. Ma'nosi ma'lum deganda Allohga nisbatan uni ma'nosini isbot qilmaymiz. Yadulloh, Allohning qo'li deganda qo'l nima degani? Alatul akhdi val ato. Qo'l. Bir narsani oluv beru a'zosi bu. Lug'atda shu oluv beru a'zosi sifatida Allohga nisbat bermaymiz uni. Yadulloh qayerda kelgan bo'lsa, yadulloh deymiz. Vala naqulu inna yadahu qudratuhu deymiz. Ya'ni biz aytmaymiz albatta Allohning yadi degani mutlaqo qudrati degani emas. Yadni isbot qilamiz. Yadni, lekin yadning lug'aviy ma'nosini Allohga bermaymiz. Istavoni isbot qilamiz. Istavo ko'tarildi dedi. Keyin aytdim men. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Hal yastawi alladina ya'lamun valladina la ya'lamun." Bu oyatdagi yastawi kalimasining ma'nosi nima? Desam barobar deyapti. Unda ko'tarildi ma'nosi bor. Summastava alal arsh. Maturidiylar istivoni isbot qilamiz deydi. Kayfiyatini Allohga bermaymiz ya'ni. Ash'ariylar istivoni avom xalq tushunsin uchun istavla degan. Kamol ibn Humom rahimahulloh istavla masalasida ash'ariylar haqli degan. Chunki avom xalqning ma'nosi masalasi fikrida makon sobit bo'lib qolmasin. Haligi kampirga o'xshagan yoki kechagi bizni o'rtog'imizni jiyaniga o'xshagan 9-chi qavatda turgan odam Allohga yaqin demasin. Shuning uchun istavlo ma'nosini aytaylik degan ash'ariylar. Bizni Maturidiylar bu masalada ular bilan kelishmaydi. Yo'q deydi. Istavo, istavo deydi. Salaf nima degan bo'lsa isbot qilamiz. Kayfiyatini lug'at ma'nosini unga bermaymiz deymiz. Shunaqa desam ikki xil ma'no ekan deyapti. Xo'p, ikki xil ma'no bo'lsa, qaysi birini olamiz? Ikkalasi ma'no ham ko'taryapti. Bir joyda Qur'onni o'zida kelyapti, barobar degan ma'noda. Bir joyda istavo san deyapman,
ko'tarildi deb ma'no aytyapsan. Ko'tarildini ham istavo qabul qiladi o'ziga. Endi nima bo'ladi? Menimcha kuchlirog'i bu deyapti. Ha, kuchlirog'i degan narsa 100% shu aniq degan ma'noni bermaydimi? Bermaydi. O'sha 100% ma'noni bermasligini nima topyapti desam, aql topyapti deyapti. Aql hujjat ekanmi? Hujjat birodarlar, aql. Lekin hukm beradigan hujjat emas. Hukmni salaflardan olamiz biz. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan aniq dalillarni qabul qilamiz. Xullas bu mavzuni o'shunaqa jihatlari bor. Men u bolaga inshaalloh robbil alamin tushundi deb o'ylayman. Juda ko'p masalalarni gaplashdik. Undan tashqari Maturidiy ash'arilarning o'zini aqida matnlari o'sha o'zini davridan bugunga qadar ahli sunnaning aqida matnlari bo'lib kelgan. Aqlni inkor qilmaydi. O'sha nuzul yuqoridan pastga tushish deyilmaydi. Allohga nisbatan nuzul Alloh subhanahu va taologa xos sifat deymiz. Nuzulning lug'atini Allohga isbot qilmaymiz. Mana shu farqimiz bor bizda. Sardor Murodov degan birodarimiz Misrdagi Muhiddin domla haqida fikringiz debdilar. Misrda Muhiddin Shayx Muhiddin degan bir ustoz domlalarimizdan birlari borlar. Misrda 16 yildan beri menimcha mutaxassislari bor. O'sha kishi salafiylik, xashaviylik masalalarini ipidan ignasigacha o'zlashtirgan inson. Shu kishini Misrda yurgan birodarlarimizga tavsiya qilaman. Va u kishining Fiqhul Akbardan darslari bo'layotgan ekan. Men o'sha kishining darslari bo'layotganini bilmasdan boshlab qo'yadim darsni. Endi biroz bu ahli ilmlar bu haqida masala qilayotganligi uchun andisha qilib turibman. Chunki ahli ilmlarni bugungi kundagi eng e'tiborli kishilardan. Misrdagi Muhiddin domla Alloh umrini uzoq qilsin. 70-yil ekanlar. Xizmatlarini Alloh barakotli qilsin. Birodarlar, shu kishini Telegram kanallari ham bor. Shayx Muhiddin deb boshlanadi, hozir esimda yo'q linki. Men o'zimni Telegram kanalimga ham inshaalloh uni qo'yib borishlikni aytyapman. Bu kishi o'sha bugungi kundagi Yusuf Davronga o'xshagan yoki boshqa birodarlarimizni fikriy salafiy tushunchalarini parchalab tashay oladigan kuchga ega ahli ilmlardan. Tavsiya qilaman, maqolalarini o'qib boring, suhbatlarida qatnashing, inshaalloh katta manfaat olasiz. Fir nafas Saidmetov degan birodarimiz. Ustoz mutavotir va ohad kabi tushunchalarning asosi qayerdan olingani haqida ma'lumot bersangiz. Mana shu ma'lumotlar o'sha ba'zilar Mu'tazilalarga, ba'zilar boshqa odamlarga nisbat beradi, lekin bu kalom ilmi orqali kelgan gaplar bular. Bular keyingi avlod ulamolari tomonidan ya'ni joriy qilingan. Falsafa, falsafiy qarashlar orqali yaqin zon yaqinni ifoda qiladimi? Shak nimadan iborat, vahm nimadan iborat, kizib nimadan iborat? Bularning kategoriyalariga tegishli bular. Lekin o'sha kategoriyalar chiqqandan keyin atrofda Mu'tazila, Shi'a, Jahmiylar, mujassimalar ko'payib ketganda bizni ulamolarimiz ularga o'shalarning o'zlari tan oladigan manba bilan javob berishgan. Yuqorida aytdim-ku, Xristianlarning yoki o'sha Yahova shohidlari yoki turli radikal qarashdagi fikrda boshqa din vakillari kirib kelsa, ularning kitoblaridan raddiya berish. Joizmi? Joiz. Ummat ittifoq qilgan bunga. Xuddi shunsingari Imom Maturidiylar ham o'zi davrida kalom ilmini o'rganib, ularga raddiya bergan. Buni albatta, albatta qo'llab-quvvatlaydi ulamolar.
Birodarlar, asrga ham yaqinlashib qoldik ozgina, faqat meni sharjim kamayib qoldi. Qadi yana bitta savolga javob beramiz inshaalloh, shu bilan sizlar bilan xayrlashamiz. Abdulaziz Sulayman degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Hozirda men muhaddislarning aqidasiga ergashaman deydigan toifalar haqida so'ramoqchi edik. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining aqidasi boshqa Imom Maturidiy rahmatullohi alayhining aqidasi boshqa deyishyapti. Sal tushunmadik. Abu Hanifaga fiqhda aqidada ham ergashinglar deyapti. Shunga deb savol qildilar. Buni o'sha xatarli tomoni qopqon so'z ekanligini ko'p aytyapmiz. Qopqon so'z. Muhaddislar aqidasi deganda bugungi birodarlarimiz, xossatan Yusuf Davronga o'xshaganlar, ularni oldinga jonli devor qilib qo'yib olishyapti. Ha desangiz, mana muhaddislar shunaqa degan demoqchi. Tagini surishtirsangiz, o'zi muhaddislarning aqidasida bo'lib chiqmaydi. Ya'ni ma'no aytayotgan paytida o'zining tushunchasini aytayapti ular. Ikkita ma'al fariqni qiyos qilyapti. Ikkita bir-biriga o'xshamagan narsalarni qiyos qilib odamlarni boshini aylantiryapti. Zohirni indamasdan sekingina hech kimga xitlatmasdan kitobi sunnat deb o'tib ketdi birinchi suhbatlarida. Men aytdim, kitobi sunnatni mutlaq hammasi emas zohir. Desak, siz deyapti, Muraysini xato o'qidingiz, Omodiy dedingiz, yana Qur'onda falon joyda xato qilgansiz, Google'dan qidirib topgansiz deyapti. Bu javob emas bu. Xatolarimni tan olaman, to'ppa to'g'ri. Muraysini Marisi deb o'qiyman bundan keyin. Omodiy debman, Amidi deb o'qiyman yoki Omidi deb o'qiyman, bo'ldi. Lekin bular kimnidir aqidasini buzishlikka xizmat qiladimi shu? Shu xatolar. Google'dan qidirib topib gapirdi deyapti. U o'zlarining tushunchalari ular. Lekin o'sha zohirni mutlaq Qur'on sunnat emasligi haq ekanmi? To'g'rimi shu? Tan olinadigan gap ekanmi shu? O'zi tan oldi-yu, ha dedi, nas bor, mujmal bor dedi. Mujmal zohirga kiradi o'zi asli. Nas bilan zohir o'zi ikkita. Imom Roziyning zohir haqidagi gaplariga yaqinni ifoda qilishligi uchun 10 ta shart kerak. Bu nima degani? Masalan, ularni sanayapti. Birinchisi Aysmatur Ruvat deyapti. Raviylarning ma'sumligi. Buni ham to'g'ri tushuntirmayapti. Aysmatur Ruvat degani bizga yetib kelgan xabarlarning ma'sumiyati raviylar aldamagan bo'lishligi isbotlangan bo'lish kerak deyapti. Bu birodarlar mutawatirlarda isbotlangan. Imom Roziy bu gapni gapirayotganda mutawatirga ishora qilyapti. Mutawatir rivoyati subuti qat'iy, dalolati subuti mutawatir, dalolati qat'iy bo'lgan matnlar roviylari ma'sum hisoblanadi. Ya'ni bizga yetib kelishligida yolg'on yo'q. Ularni shaxsiy hayotidagi ma'sumiyat haqida gap ketmayapti. Rivoyatni bizga yetib kelishligida shubha yo'q. Bitta shubha bo'lsa, u zonniga aylanadi, zohirga aylanadi demoqchi. Imom Maturidiyni qayta aytyapmiz. Aqidalari Abu Hanifaning aqidalaridan zarra qadar chekinmagan, zarra qadar. Faqat Abu Hanifa rahimahulloh davrlaridagi odamlar o'ziga yarasha javobini olgan bo'lsa, Imom Maturidiy rahimahulloh davrlaridagi odamlar Imom Maturidiyning uslublarida javob olgan. Muhaddislarning aqidasi ko'p narsalarda Imom Maturidiy muvofiq keladilar. Muvofiq keladilar. Imom Maturidiy mana istavo masalasida muhaddislarning aqidasi salaf aqidasi deydilar. Ash'arilar istavoni istavlo deylik deydilar. Kamol ibn Humom rahimahulloh o'zlari Maturidiy ash'arilarni qo'llab-quvvatlaydilar bunaqa masalalarda. Endi ulamolar buni tekshirib aytadilarki, lafzi ixtilof xolos bular. Lafzi aslı cevherde bittemiz. Abu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet, rahimahumullahlar, hadis ulamaları, İmam Bukhari, İmam Mizziler, İbni Hacer Askalaniler, İmam Nevaviler,
bugungi kunga qadar kelgan ulamolarimiz, faqih bo'lsin, muhaddis bo'lsin, bir jamoa sifatida shakllandi birodarlar. Bunga tosh otganlarning o'ziga miyasi tosh bilan qaytadi, ya'ni bularning kallasiga tosh qaytib tegadi. Hech bitta odam Yusuf davron qilayotgan ish bilan tarixda zafar topmagan. Maturidiylarga sakragan odamlar hech qachon zafar topmagan. Ma'lum bir muddat odamlarni hayajonlantirib turadi, o'zining qopqoniga tushishi mumkin bo'lgan odamlarni. Natija, oqibat baribir bular uzoqqa bormaydi. Fikrlari uzoqqa bormaydi. Alloh umrini uzoq qilsin ularni. Fikrlari, dunyo qarashlari uzoqqa bormaydi. Darrov raddiyaga uchraydi va inqirozga yuz tutadi. Manfaat bermaydi. Islom ummati bundan foydalana olmay qoladi. Ilmli ekan, qobiliyatli ekanmi chiqsin, foydali ish bilan shug'ullansin. Nimaga imomlarni aqidasini xatoga chiqarish bilan shug'ullanadi? Nimaga? Atrofiga qopqon qo'ygan, qopqonga odamlarni tushirish uchun. Shuning uchun Imom Maturidiy aqidasidamiz biz. Imom Maturidiyning aqidalaridamiz deyishimiz sanad jihatidan Abu Hanifaning aqidasimiz degani. Abu Hanifaning aqidalaridamiz deganimiz bu sanad jihatidan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning aqidalaridamiz degani u. Buni isbotlari, dalillari o'ziga munosib turibdi kitoblarimizda. Birodarlar, shu joyda sizlar bilan xayrlashamiz. Keyin yana yangi darsimizda ko'rishguncha Allohga omonat qolinglar. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي